Bu dala bor bu yerda. Biz moshina tushirmaymiz. To'g'ri, bular kasbida razm tushirmaymiz biz mashina. Yo, mayli, kim qayerdan bo'lsa ham Mashina deyman. Yo'q, bizlar hozir bizlar nima unda qilyapmiz? Kimda? Съёмка qilaman mashina. Tomosha qilyapmiz, aka. Tomosha. Dala Ha, bor. Xo'p, tomosha qilavering, kim sizga nima qilyapti? Просто moshinada olib kelib kamera qilyapmiz. Yo'q, съёмка nima съёмка qilasiz mashinada? To'xtanglar. Kimsiz siz? Tushunmadim. Siz kimsiz? Siz nima o'zingizdan qo'rqasiz? Mashinamni duryapsiz, siz съёмка qildingiz. Man sizni mashinangizni съёмка qilganim yo'q. Siz hozir jinoyat ustidasiz, to'g'rimi? Ha. Jinoyatchi sherik emasmisiz? Yo'q, sherik. Bo'ldi, jinoyatchi sherik bo'lsa, bo'lmasangiz aralashmang. Jinoyatchilar qochyapti, ushlangizlar shuni. Ha, qayerda? E, ko'rsin ya mashinada. Ustiga kel, tomosha qilyapmiz bizlar. Oching, arqa bagajingizni ham oching. Yo, endi jinoyatga sherik bo'lib qolmayman desangizda, endi nima qilasiz? Siz jinoyatchi emasman deyapsiz. Dala bor bizning mahalla. Ha, ya bo'ldi. Mayli, salonni ham ko'ring. Aka, siz bir noqonuniy ish qilmaydigan bo'lsangiz, sizga hech qanday e'tiroz bo'lmaydi aka. Siz ichingizni qizdirayotmang. Qara, bizlar tomosha qilma, mana. Odam basharasi qilib yursa. Ha, yo, u hech qanday. Nima qilib sindiraman u yoqdan bu yoqqa. Yo. Qara, aka. Chaqirib. Ha, yerda baliq bor. Ha, baliq. Baliq. Katta baliq bor. Bizlarga tomoshabinga taylab ketdinglar uni. Ha, ana shuni shunday olib chiqsam, to'g'rida bittasini berasizlarmi? Nuri, bu yoqqa kel, yana. Ho, boshliq. Bu yoqqa kel, yana. To'rda olib beraman, shu bittasini berasiz baliqni. Jinoyat quroli mana aka. Buni to'rda olib beraman chiqarib. Olib bering, olib bering. Bitta baliq berasizmi? Olib bering, bo'ldi, baliq sizdan emas, oling. Men tortib beraman. To'xtang, olib beraman, loyga toyib ketadi. Kameraga omon, komandir, ey. Kameraga omon. Masala bo'lmaydi, aka. Sizga hech qanday jinoyatchi emasmisiz aka, bo'ldi, nima uchun To'rda olib qo'rqasiz? beraman, to'rda olib beraman. Mana. Bitta baliq berasiz. Ha. Hop. Ushlatadi. Ha, aka, cheqqaman-ku, ya. To'xtab tur. Ushla. Bitta baliq berasiz, to'rda olib beraman. Mana. Ikkinchisi. Torting, chak. Bu baliqni bizga tashlab ketdingizmi? Nimaga baliq terib ketasiz? So'randi men. Setka yo'q. Setka shuncha Yo'q. Yo'q. Ey, ey, komandir, ey, komandir. Ey, dedi, kangir baliqlar ushlang. Odam bo'y, odam bo'y. Ey, ana shu yerda 4 ta 5 ta. Ha. Nodir aka, oling. Ey, bo'shatmang, bo'shatmang. Bo'shatmang. Aka, bitta chiqarib beraman deb ko'rdim. Nodir aka. Nodir aka, mana shergalar Nodir aka. Mana Nodir aka o'zi sherga aka. Nodir aka, davay, o'ring. Aka, siz qayerdan? Qarshi. Ha? Qarshi, qarshi. Nima tashkilotlar? Ekologiya aka. Ismingiz nima? Zoir aka. Ha. Nig'matov. Nig'matov? Zoir Nig'matov? Hmm. Qarshi ekologiya. Qarshi chaqiraman. Nima ish qilasiz? So'rayapsiz-ku. Yo'q, nima? Qanaqa? Bu yoqqa deyapti, olib ket, bu yoqqa, bu yoqda ham ko'ring, boyagi ketgani bor aka. Ha, lekin maza qildilar. Kechga qovurg'anim. Ey, shoshilma, ey. Ko'ziga qarab tartsa. Sanoqdan o'tish kerak-da aka.